imom azam rahmatullohi alayhida mana shunaqa bir dahriylar, moddiy parastlar chaqirgan ekanlar bir tortishuvga. Hamma narsani tabiat o'zi yaralgan, o'zi sekin sekin jarayon bo'lib yaralgan, hech bu yerda ishtirok yo'q, boshqani deydiganlar bor, moddiy yo'llar. Mana shunaqa qilib imom azam rahmatullohi alayhida chaqiribdilar. Imom azam rahmatullohi alayhi aytibdilarki, boraman sizlarni oldinglarga, qachon boraman, falon paytda falon joyda ko'rishib, ular juda savollarini tayyorlab Allohning yo'qligini isbot qilib beramiz deb turibdi bir nechtalar. U zot aytilgan vaqtdan sal kechroq boribdilar. Ular bir-birlariga aytibdiki, "Ya bu odam va'daga vafo qilmaydigan, aytilgan vaqtda bu bilan nimani tortishamiz? Kirib kelganlarda siz debdi olim bo'lsangiz, siz shuncha odam kutib turibmiz. Falon paytda kelaman deb shuncha kech qolasizmi?" desa, u zot imom azam rahmatullohi alayhi uzr so'rab aytdilarki, "Mani kechiringlar, men oldinglarga kelyatuvdim, orada bir daryo bor ekan, shuni qayiqda o'tib kelyatuvdim. Birdan to'lqin bo'lib, to'polon bo'lib yiqilib ketdim, qayig'im parchalanib ketdi. Keyin endi nima qilamanikin, cho'kib ketamanmikin desam, parchalanib ketgan qayiq bir-biriga yopishib, yana qayta qayiq bo'lib mani olib o'tib keldi. Shuni minib sizlarni oldinglarga keldi." Rosa kulishibdi hamdagilar. "Endi siz bilan tortishamizmi shu gapdan keyin? Ey, qanaqa qilib parchalangan yog'och yana qayta qayiq bo'lishi mumkin?" desa, "Yo'q, bo'lishi mumkin. Ey, u usta qiladi, u yog'ochni oladi, qoqadi." "Qiziq ekansizlar-u sizlar. Bitta qayiqda o'zini o'zi paydo bo'ldim desam ishonmayapsizlar-u. Menga hozir butun dunyoda o'zini o'zi paydo bo'ldi deb tortishmoqchisizlar. Nimani tortishyapsizlar sizlar bilan?" Hammasi lol bo'ldi. Bu tizim bilan yaratilgan koinotu borliqni yaratgan Robbimiz qoidasi, buni hech kim aql etmaydi azizlar. Agar mana shu qoida ilm fan o'zi aytib turibdi, mutaxassislar, o'sha olimlar, astronom, falakshunos hammasi, bitta qoida buzilsa yaratilgan tizim buzilsa koinot parchalanib ketadi, bilasizlar, o'sha butun olam tortish kuchi deymiz, boshqa deymiz, hammasi. Lekin shuni boshqarib turgan zot Robbimiz Alloh. Eng qalbimizga beradigan xursandchilik shularni hammasi biz uchun azizlar. Bandalar uchun qildi Alloh taolo. Shuning uchun qul huvallohu ahad deganimizda Alloh yakkadur, yagonadur, u Alloh bizning Robbimizdir. Ibodat qilishlikka ham, yordam so'rashlikka ham loyiq zot bu Allohdir azizlar.